Qo'chqorlar bir kunda necha puldan va necha kilodan yem yeydi degan akalar bu video sizlar uchun juda ko'p so'radinglar. Biz sizlarga narxlarini chiqardik. Hoji aka, buni qarang. Odamni ham ishtaha ochilib ketadi bunaqa yemlarni ko'rib. Asartini ko'ryapsizmi? Buni yem yegandan keyin qo'chqorlar semirmay kim semirsin? Video boshlanishidan oldin bizga obuna bo'lib, mana shu yo'lakchani bosib ketinglar. Xudo xolasa biz bundan ham yaxshi kontentdan olishga harakat qilamiz. Hop, bizning bir kunlik ovqat ratsionimiz nimadan iborat? Bu yerda silos, arpa, bug'doy, jo'xori yorma va kepi aralashma. Hamda kechqurungi bo'liga mazza qilib somon beramiz shunaqa. Bular narxlari quyidagicha. Kepigimiz aralashma kepi 1 kilosi bizga 2700 so'mdan tushgan. Jo'xori yorma kilosi 5000 so'mdan oldik. Bug'doy kilosini 4000 so'mdan oldik. Arpani ham kilosi 4000 so'mga tushdi. Silosimizning qopi 20 mingdan tushgan, 2 qop kunlik ketadigan xarajatiga. Bedamizning pressi 46 ming so'mdan olindi. Yarimta beda bir kunga yetadi bizga. Somonimizning pressi 22 mingdan olindi. Yarimta somon bir kunga yetadi. Kuniga 25 qo'chqorimizga 15 kilo kepi, 8 kilo jo'xori, 8 kilo bug'doy, 8 kilo arpa beramiz. 2 qop silos hamda yarim qop, yarim pres beda. Bu kunli, ya'ni 2 mahalli ratsion. Xo'p, bularni aralashtirib beramiz hammasini. Shuni yegan qo'chqorlar xudo xolasa bizda mo'ljalimiz 2 oyda, 1,5 oyda yetilishi. Bilaman, hamma qo'yini har xil boqadi. Kimdirlar pishirib beradi, kimdirlar ivitib, kimdirlar gidropolik orqali yetishtirib berishadi. Men o'zim to'g'risi eshitib o'rganganim sababli yem pishirib bera olmayman. Shunga quruq yemni yaxshi ko'raman. Quruq yemni oldiga berib, suv bilan berib qo'yganimizda hammasi ichiga tushib, bir xil rezultat beradi xudo xolasa. Hop, videoni ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Bitta qo'chqorimizga bir kunlik yemi, ya'ni 2 mahal yemi shunchaga tushyapti. 25 ta qo'chqorimizga bir kunlik yem mana shunchaga tushyapti. Общий bir oyda shuncha summa xarajatimiz bor ekan. To'g'ri, bu qimmat bo'lishi mumkin, lekin sifatli yaxshi narsa berganingizdan keyin yaxshi narsalarga ertasiz ham yaxshi natija, yaxshi foyda olasiz. Xo'p, videomiz yoqqan bo'lsa like bosib ketinglar. Kommentariyaga sizlar qanaqa yo'l bilan, arzonroq yo'l bilan yaxshi natija oladigan usullarni, ratsionlarni ko'rsatib ketinglar. Ularni ham video qilib olishga harakat qilamiz.